Русский ruletka. Qiziqarli наказание bilan. Qani, ketdik. To'xtang deysan. To'xtang. Ketma-ket o'tamiz. Boshga qarab. Man otaymi? Mayli. Voy! Aa. Yomon yopishdi. Hop, ko'zinchimi? Hop, mana. Tanlang. Hop, o'rtadagisi. Hop. Ketchup. Eng osoni shu bo'ldi. Endi bu minus bo'ladi. Endi ikkinchisi точно bo'ladi, bo'ladi. Сладкий. Round 2. Qani, san ota, давай. Ketdi. Andan yaxshi payfi chiqdi. Oxir marta manga otildi, o'zingdan boshlaysan. Ho. Ko'zingni yum. Yumdim. Yaxshilab yum. Yumdim. Senga o'zi farqi yo'q. Tanla. Ya. Bo'ldi, ko'zingni och. Qani, пропитаться Voy, qilamiz. Qo'llar. Yo'q, to'kma unaqa. Yo'q, ham o'sha suv bilan ketish kerak. Кислым. Limonli сок. Bizdan ko'pchilik so'raydi, o'yinchoq sotasizlarmi, qayerdan olasizlar deb. Sanoqli o'yinlarimizdan sizlar uchun olib kelganmiz. Shuning uchun zakaz berish uchun Telegramga o'tasizlar, mana shu o'yindan ham bor. 3-raund. Fight. Bo'ldi, yetadi. Men o'zimga otaman. Hop, endi menga. Qulog'imga yaqin qo'y. Voh. Uchta. Oh, sizda. Yo menda, yo senda. Voy. Oh, teyaptimi? Aa, mana senda portladi. Haqqoniy bo'lsa. Oh, Mana nini chiqib turibdi. Iynasiga tegmay qolibdi. Demasa garchi deysa yana. Kommentga g'irromchi deb yozib qo'yasizlarmi yoki haqqoniy deb yozib qo'yasizlarmi? Qani, kim adolat yutadi yoki g'irromchi yutadi? Kamroq qiling. Sevimli xotiningizga ozgina qilib bering. Sevgim cheksiz. Yo, sousli bor joyini navbat kattaroq tishlash kerak. Yolmayman. Ey. Yolmayman. Что-то горчица ga острый sous qo'shilib nimadir aniq qilingan. Yolmayman. Yo'q. Yo'q, yolmayman. Kommentga g'irromchi deb yozib qo'yinglar. Like, Подписка. Komment portlatinglar.